Assalomu alaykum. Mana ertalabki samokat zaryad olmayotgan edi, eslaringizda bo'lsa. Mana bu simi, mana o'zi qizil yongan, ko'ryapsizlarmi? Ertalab yashil yonayotgan edi, zaryad ketmayotgan edi. Mana o'zi olsam agar, mana qaranglar. Mana bu yerdan oldin mana yashil bo'ldi. Endi tiqaman. Mana qaranglar. Tiqsam agar yana qizil bo'lyapti. Ko'ryapsizmi? Oldin yashil, yana гнездо ga tiqyapman, yashil, qizil. Zaryad ketishni boshladi. Demak, ertalab ochib ko'rganda mana BMSga mana shuncha suv kirgan, mana zangrab ketgan. Mana BMSni ahvoli. Ko'ryapmiz, a? Mana shu almashtirildi и germetika qilib chiqildi mana, полный germetika. Endi samokat ishlayapti. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, Telegramda yozasizlar.